Makka va Madinani suv bosdi. Suv oqimlari Saudiya Arabistonining Madina shahriga yetib keldi. Ayni paytda muntazam yomg'irlar va o'tgan bahordan beri tiqilib qolgan suv manbalari fonida mamlakatda o'simliklarning keskin ko'payishi haqida xabarlar ko'paymoqda. Gap birinchi navbatda vohalar hududining o'sishi haqida ketmoqda. Ularning maydoni ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, qirollikda yil davomida 20-30% oshgan. Suv toshqinlari Madina shahridagi ko'pgina mashinalargacha oqizib ketgan. Xalq talvasaga tushib qolgan. La ilaha illalloh. Muhofazat al-Isalon. Ya Rabbi lutfak ya Rabbi.